Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilar, hormayna charchamay zerikma yuribsizlarmi? Hadeb taksi va boshqa xabarlardan ko'ra bugun avia biletlarini ham aytib o'tishdi, ma'qul bo'lib topdik. Moskvadan uchadigan avia reyslarni kimda kim murojaat qilmoqchi bo'lsa, bilet xarid qilmoqchi bo'lsa Moskvadan turib, mana opisaniyada va kommentariyada ham qoldirdim aviakassa silkasini, Telegram guruhini va aviakassa telefon raqamlari bilan birgalikda. Shu o'rinda aytaman, hozir mana avtobusda ketgandan ko'ra samolyotga ketganroq yaxshiroq bo'lib turibdi. Ko'rib turibsizlar, avtobusda hamma ham to'g'ri ishlamayapti. Kimlardir Qozog'iston cho'liga olib borib tashlayapti, kimlardir chegaragacha olib borib tashlayapti, kimlardir dvaynoy PCR koronavirusga test puli yig'ib olyapti. Xullas, Moskvada gaplashilgan narx granitsiyada borganda boshqa narx bo'lyapti, granitsiyadan o'tgandan keyin yana o'zgaryapti. Xullas, bular ba'zi birovlari qo'shtirnoq ichidagilar ilonga o'xshab teri tashlayapti, po'st tashlayapti deydi-yu. Va shu o'rinda sizlarga bugun avia biletlarni narxlarini bir qator aytib o'tay dedim. Ketmoqchi bo'lganlar uchun kimda kim mana shu Moskva orqali uchmoqchi bo'lsa, kommentariyada yozib qo'yasizlar, kim qaysi shaharda uchmoqchi bo'lsa. Hozir mana Moskvadan uchadigan reyslarni aytib o'taman sizlarga. Xudo xohlasa keyingi efirlarda esa jonli efir qilishga harakat qilamiz. Jonli efirda kim qaysi biletni xohlasa o'sha biletni man ko'rsatib berib aytib o'taman sizlarga. Domodedov va Toshkent 20 va 21 22 may kunlariga 15 kilo 5 kilo bagaj ruchnoyi bilan 10.500 9.500 rubldan. Toshkentga hozir man ajoyib bir bagaj moshni joyini aytib beraman. Ya'ni 32 plus 8 40 kilo bagajlik joylari ham bor. Domodedov va Buxoro 21-24 may kunlari 9000 va 9500 rubldan, bunda ham 15 kilo 5 kilo brushnoyi bilan va 28 may kuni bor 10000 rubldan sotilyapti hozirgi davlat vremya biletda. Domodedovdan Samarqandga ham 24-26 va 28 may kunlari 11500, 12000 va 12500 rubldan sotilyapti. Bu ham bagajli 12 15 plus 5 bo'lyapti. Navoiyda ham xuddi shunaqa 1-8-15 iyun kunlariga hozir chiqibdi yangi biletlar 10.500 rubldan turibdi ekan do'stlar. Hozir sizlarga yana yaxshi bagajlik joyini qarab turgandim. Mana bu yerda 20 plus 5 bor ekan. Vnukovodan Toshkentga 14.500 ekan, lekin 20 mayga 12.000 rubldan, 22 mayga 10.000 rubldan, 25 mayga 13.000 rubldan va 29 maygacha Vnukovodan Toshkentga 13.000 rubldan 25 kilo bagaj. Yana 25 kilodan ko'proq bo'lsa, har bitta baribir kilo bagaj uchun 300 rubldan qo'shimcha haq to'lab olib ketishlaringiz mumkin, ya'ni qolib ketmaydi. Xo'sh, yana so'raganlar uchun mana Domodedovdan Toshkentga O'zbekiston havo yo'llari 32 plus 8, ya'ni 32 kilogram bagaj va 8 kilo ruchnoy, obshi 40 kilo bilan 22, 23, 24, 25, 26 va 31 may kunlarigacha ham bor ekan. Bular 13100 rubldan 22 mayga, 23 va 24 mayga 11000 rubldan, 25 va 26 mayga 9200 rubldan 40 kilo bagaj, 9200 rubl 40 kilo bagaj Domodedovdan Toshkentga uchadigan reys ekan do'stlar. Kimlardir narxlar qiziqqan bo'lsa do'stlar, albatta like tugmachasini ham bosib qo'yishni esingizdan chiqarmanglar. Yana qaysidir viloyatlardan kerak bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qo'yasizlar, xudo xolasa. Domodedovdan Nukusga so'raganlar uchun 20 maydan deyarli 31 maygacha 11000 va eng arzoni 24 mayga 7500 rubldan bor ekan. 23 plus 5 7500, 24 mayga kimdir ketmoqchi bo'lsa shu hozir udobni bo'lib turibdi. 28 kilo bagaj bilan ketadi, 23 plus 5 bo'lyapti. Xo'sh, Domodedovdan Urganchga 21 maydan to 29 iyungacha reyslar, demak yaqin qolgan reyslar 21 may, 23 va 25 may kunlariga 14000 rubldan, 27 va 28 may kunlari 10000 rubldan bo'lyapti. Va iyun oyida ham 10000 10200 rubldan sotilyapti. Bularga bagajli 23 plus 5, 23 kilo bagaj, 5 kilo o'sha ruchnoy fiklat bilan. Buxoroga ham xuddi shunaqa 23 plus 5 bo'lib qoldi. 10000 rubldan va 10000 11000 rubldan bo'lib turibdi. Xo'sh, Qarshiga so'raganlar uchun 14000 rubldan 23 va 30 may kunlari va iyun oyida 11000 12000 atrofida bo'ladi. Xo'sh,
Termizga, Surxondaryoga 13.100 rubldan va 15.600 rubldan bo'lib turibdi. Bunda ham O'zbekiston havo yo'llari uchadi. Bagajlari esa 32 plus 8 40 kilo bagaj 13.100 rubl, 15.700 rubl, 15.600 rubldan 25-28 1 4 8 11 15 va 22 25 29 iyun kunlariga biletlar sotuvda turibdi ekan. Namanganga vodiyda uchadiganlarga nimagadir hozir O'zbekiston havo yo'llari qimmat bo'lyapti. 22-23 va shu iyun may oyini oxirigacha 14.000 rubldan 22 mayga esa 16.000 rubldan qilib qo'yishibdi. Bagajı 23 plus 5. Shu Farg'onaga ham xuddi shunaqa 18.000 rubl bo'lib ketdi 24 mayga. Farg'onaga ko'p uchayotganligi sababi ma'lumcha. 23 kilo bir bagaj 5 kilo rushnoy bilan 18.000 va 16.000 rubldan bo'lib turibdi. Andijonga ham xuddi shunday 15.000 13.000 atrofida 28 may kuni 15.600, 1 iyun kuni 13.100, 4 iyun kuni ham 13.100 durdan. Faqat 22 iyundan keyin 11.000 rubldan sotuvda turibdi, lekin bagaji 32 kilo bagaj 8 kilo rushnoy bilan 40 kilo bo'ladi. Agar siz o'shan 11.000 rubldan 22 iyundan keyin ketmoqchi bo'lsangiz agar. Xo'sh, Domodedovadan aytdim hammasini do'stlar, xudo xolasa mana shu reysda uchib kelishlaringiz mumkin. Kimda kimga taksi udobni va qulay bo'lsa, bemalol taksi xizmatlari ham bor. Esingizdan chiqarmanglar, Telegram guruhimiz bor. Xabarlar 134. Albatta kirib obuna bo'lib, barcha mana shu yangiliklarni va chegaradagi qanaqa voqealar bo'lyapti, yo'llar qanaqa bo'lyapti, yaxshi ketyaptimi, odamlar muammo bo'lmayaptimi yoki oldingi vaqtga o'xshab Qozog'istonga pul yig'ishlar yoki bo'lmasam to'xtatib, har xil vajlarni bahona qilib pul so'rashlar bo'lyaptimi yo'qmi, bu narsa haqida ham batafsil ma'lumotlarni Telegram guruhimizda aytib kelyapmiz do'stlar. Hammalaringizga rahmat. Albatta kommentariyada yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling.